Aziz obunachilar, bugungi ko'rgan bo'lgan shaharda ikkinchi qavatda xonamiz alohida alohida ikki xonali kvartirani ijara chiqdi. Mo'ljal lokatsiyasına kelsak, xush kelasini chorrahasi. Shu yerdan qayrilamiz ekan, shu дом imiz joylashgan ekan, obunachilar. Zo'r, bu tomonimizda Vanilla restoranni дом i 71, Buxoro 71 дом da joylashgan ekan. To'g'rimiz Karat kafe, Nargisi Qamushqon. Bu tomonimizda Shumbola stadionga ketadigan yo'limiz. Transportimizga kelsak, 7 marshrutgan har doimgidek. Ajoyib narxda qo'yatir ekan, faqat uzoq muddat deydi obunachilarimiz. Esa to'liq tushuntirib o'tsak, qo'ldan kelgancha. Yine hurmatli mijozlar, kvartirani to'liq tushuntirib o'tsak, bismillah rohmanir rohim. Faqat ijara, sotilmaydi. Yaqinda sotib oldi, endi ijara qo'yacak. Kamchilik jihozlar bo'lsa, jihozlarni to'xlab berish. Shaharning markazida, xullas, Shumbola Hamkorbank Olimpiya stadioni, Rasinda bozor ketadigan yo'l ham shu yerda, Daritalam yaqin yerda joylashgan ekan. Uyning egasi shu yaxshi insonlar, zakisli, pokizali insonni qo'yacak. Iloji boricha deydi, uzoq muddat turadigan, bir oyda o'tirib chiqib ketadigan emas deydi. Beraman seni, xohlasan desa zal, xohlasan спальня qilsam bo'ladi. Balkonlar ham bor ekan. Ovoydan chiqqan, gilamlar tashalgan, xullas 3 4 размер dan xonamiz. To'g'rimizda кладовка, eshiklari MDFdan, oyoqlari laminat. Bu tomonimizga kelsak, beramizda спальня qilsan ham bo'ladi, xohlagan odamni o'zini xohish istagi. Xullas, bu yerda bir divan tashalgan. Hozir televizorimiz yo'q ekan, televizordan taxlab beradi. Yana balkonlarimiz, стенный котёл lar ega. Zo'r yerda joylashgan ekan. Ijara narxini aytib o'taylik, 2,5 million so'm, kamchiliklarni taxlab beriladi ekan. Oshxonamizda стенный котёл imiz, bu yerda bir ixchamli 1 metrlik холодильник imiz joylashgan, стенный котёл. Mana кухня larimiz, obunachilarimiz, gaz plitamiz ham bor ekan. Bu yerda kir mashinalik bir toshga tashalib o'tilgan. Shunda obunachilarimiz, lokatsiyada Shumbola, narxi 2,5 million so'm, telefonlar aytaman 91 423 06 06, 99 074 46 1 bilan bog'lanishda. Sog' bo'ling, omon bo'linglar. Reklama xizmatlari bo'lsa, telefon qilaveringlar.